Ko'rsating bonuslari bilan. Mana, chiroyli. Заказ imizni topshirish jarayonidamiz. Xuddi shunaqa королева fasonimizni boshqacha украшения li variantidan xarid qildilar. Yoqdimi ko'ylagimiz? Rahmat, judayam chiroyli, rosayam yoqdi. Ko'nglimdagidek, oqtarsam ham shunaqa topolmas edim. Rahmat, tan-jonlaring sog' bo'lsin. Bizada yangi kuzatuvchilarimiz ko'p. Ularga nima degan bo'lardingiz, yangi Tavsiya kuzatuvchilar? qilaman, kelib xarid qilinglar, judayam chiroyli. Variantini olib ketyaptilar. Hozir o'rab qo'yganman. Yoqdimi ko'ylagimiz, qanaqa ekan? Rahmat, chiroyli, rosayam yaxshi, премиум качество si. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat sizga ham. Yoqdimi ko'ylagimiz, qanaqa ekan? Gap yo'q, o'zimga yoqdi rosa, xohlaganimdek нежный chiqqan judayam. Ko'nglimdagidek, Instagramdan ko'rib kelgan edim, ma'qul keldi. Birinchi marta xarid qilishingiz, sifati, mana, Gap ko'ylagimizdan yo'q. ko'rdingiz. Sifatiga ham gap yo'q. Bizada yangi kuzatuvchilarimiz judayam ko'p. Ularga nima degan bo'lardingiz? Ularga aytardim, kelingizlar, judayam tikishlari, sifati, gap yo'q, a'lo. Rahmat. 5. Rahmat. Aytganingiz kelsin.